Arkadaşlar bugün yağlar mavzusunu ko'rayotamiz. Yağlar ham murakkab efir hisoblanadi. Bunga sabab o'zimiz o'tgan darsdan bilamizki, murakkab efirlar hosil bo'lishi uchun karbon kislota bilan spirt reaksiyasiga kirish kerak edi. Natijada yo'q murakkab efirlar paydo bo'ladi. Yağlar ham murakkab efir, lekin o'tgan darsda o'tgan murakkab efirlarda nima farqi bor? Agar murakkab efir bo'lsa, nima uchun masalan murakkab efirlar mavzusida o'tilmadi degan savol tug'ilishi mumkin. Va bu shunaqa murakkab efirki, bu o'tgan darsdagi ko'rib o'tgan chumoli kislotani metil efiriga, sirk kislotani etil efiriga o'xshab, bitta o'xashi bor spirt bilan bitta karboksilni saqlagan va molar massasi kichkina bo'lgan chumoli sirka yoki propan kislotaga o'xshagan kislotalar emas, molar massasi kattaroq bo'lgan, uglerod soni 15-16-17 bo'lgan, undan ko'p bo'lgan yog' kislotalar deb ataladi alohida ular. Yog'lar tarkibi uchuvchi kislotalar yog' kislota deydi va ular kislota yog' kislota bo'lishi uchun yog' tarkibi uchrashi kerak va yog' tarkibi uchragan kislota uglerod soni 15 talik, masalan, palmitin, toyingan 75 H3O1 H16 uglerod bo'lgan karboksil guruhidan tashqari uglerodni aytaman. Palmitin yoki serbet H3O5 bo'lgan 18 uglerod bor stearin kislota yoki stearin kislota mos tarzda uglerod saqlovchi, lekin undan tegishli ravishda vodorod kam saqlovchi to'yinmagan alein, linolein degan kislotalar bor. Ular to'yinmagan oksidlar hisoblanadi. Xullas, molar massasi katta bo'lgan, uglerod soni 15 tadan va undan oshiq bo'lgan yog' kislotalar bilan 3 atomli spirt glitserinning reaksiyasidan olinadigan murakkab efir hisoblanadi. Va misol tariqasida misol uchun mana glitserin bilan yog' tarkibida ko'p uchrovchi stearin kislotaning reaksiyasini yozib beraman. Bunda yog'larning umumiy formulasi asosiy bo'ladi. Va bilasiz, 3 atomli spirt glitserinning 3 ta OH bor. O'tgan darsdan bilasizki, murakkab efirlarni 1 ta OH bor spirtlar tarkibidan 1 ta karboksili bor kislotalar ta'siri natijasida 1 mol suv chiqib ketib, murakkab efir paydo bo'ladi. Lekin bu spirtda OH nechta? 3 ta. 3 ta OH bo'lgan uchun karbon kislota bir negizidan 3 mol kerak. Demak, 1 mol glitseringa, glitserin mavzusini 3 atomli spirtlardan bilasiz, 1 mol glitseringa 3 mol stearin kislotasini qo'shganimizda reaksiya mexanizmi o'rganilganda spirtlar o'zidan OH kislota o'zidan OH berish aniqlangan. O'sha misolga deylik, mana 3 mol suv chiqib ketadigan hududni ko'rsatyapman. Mana bu hududlar emas. Tak. Spirt H'ni, kislota OH'ni ko'radigan bo'lsa, shu joydan 3 mol suv chiqadigan hudud mana shu joyda. Va CH2O qismiga CO, suvni tashvish qismlari bilan chiqadi. Demak, qoldiq mana bunday bo'ladi. Mana bu joyda o'zgarish bo'layotgani yo'q. CH2O, CHO, CH2O. Va bu qo'li CO, C17, H35, CO, C17, H35. CO deylik, C17, H35. Mana bu yog' modda hisoblanadi. Yog' bu tristearin glitserat deb nomlanadigan yog' modda. Endi nimaga tristearin degan savolga javob beraman? Stearin kislotani qoldiqda necha marta bor? 3 marta bor, chunki 1 molga 3 mol kirishdi. 3 degan 3 degan tristearin glitserat deb yog' modda shunday yozaradi. Demak, yog'larni glitseridlar yoki trigliseridlar degan nomi ham bor. Trigliseridlar degan nomi ham bor. Sababi har qanday yog' tarkibida glitserin qoldiq bo'ladi. Har qanday yog' yoki moy CH2O, CHO, CH2O bilan boshlanadi. Va mana bu yog'dagi karbon kislotasi o'zgarishi mumkin. Masalan, hozir glitserinni stearin kislotasiga qo'shdikda, tristearin glitserat oldik. Agar palmitin kislotasiga qo'shganimizda, tripalmitin masalan glitserat olgan bo'lardik. Mana bu tarkibdagi xohlagan yog' tarkibida deylik kislota tarafi o'zgarishi mumkin, lekin glitserin tarafi o'zgarmaydi. Shuning uchun ham yog'lar glitseridlar, aynan glitserin hosilalari deyish mumkin. Demak, yog'larning boshqa o'tgan dars xushbo'y deylik mevalar, xushbo'y gullar hidi keladigan murakkab efirlardan farqini bildingiz. Farqi nima desam, yana bir karra eslatib o'taman. Yog'lar ham murakkab efirlardir, lekin deysiz, yog'ni hosil qiluvchi spirt bir atomli bitta OH saqlangan to'yingan bir atomli spirtlar emas, metanol, etanollar emas yoki 2 atomli spirt glitserin emas, etilen glikol emas, 3 atomli spirt glitserin bilan molar massasi katta bo'lgan, uglerod soni 15 ta undan katta
deylik u yog'ni saqlovchi yog' kislotalarining o'zaro ta'siridan olinadigan murakkab organik birikmalar deyish mumkin. Yog'lar polimer tuzilishli emas, to'q biologiyadan ma'lumki, tirik organizm tanasida uchraydigan asosiy organik moddalarga yog' kiradi. Ilmiy fan, tamom ilmiy tilda lipidon deydi buni, biologiyadan bilasiz, yog', uglevod, nukleik kislota va oqsil. Shularning ichidan yog'lar polimer bo'lmaydi. Yog'lar istisnodir deydi polimer moddalardan, sababi yog'larning aniq formulasi bor. Ano oqsil polimer tuzilishli, uni aniq formulasi yo'q. Ma'lum bir qismi yozilib, aminik kislotalar aralashmasi yoki nukleik kislota polimer unda aniq formula berib bo'lmaydi. Faqat tarkibi nimalardan iboratligi, monomerlarni aytish mumkin yoki uglevodlar ichidan polisaxaridlari bor, uni ham ichida polimerlari bor. Lekin yog'lar ana shu to'rtta inson tirik mavjudot tanishtiradigan organizm moddalar ichida polimer bo'lmagani va aniq formulaga ega bo'lgani bor. Yog'larning aniq formulasi bo'ladi. Va ular polimer tuzilishi, agar polimer tuzilishi bo'lganda qavs bo'lardi, N ta qo'yardik. Polimerlarning darajasini ko'rsatardi edi N. Va yog'larning umumiy formulasi bunday bo'ladi. Demak, CH2O CHO CH2O OCOR OCOR va OCOR. O'rtoq radikallar bir xil bo'lishi ham mumkin, har xil bo'lishi ham mumkin. Masalan, hozirgi misolimizda glitseringa bir xil kislotadan 3 mol qo'shdik. O'sha uchun tristearin bo'ldi. Lekin stearindan 1 mol, glitserinda 3 ta OH markazi bormi? Har bir ta OH'ga bitta karboksil gruppali kislota kerak. Agar biz 3 xil kislotadan 1 mol 1 moldan qo'ysak ham bo'lar edi. Bir xil kislotadan 3 mol qo'ysangiz agar qoldig'i bir xil bo'lgan, masalan, yog' yoki moy, agar karbon kislotasi, yog' kislotasi har xil bo'lgan 3 mol qo'ysangiz ham bo'ladi. Masalan, uchun 1 mol stearin qo'shing, 1 mol palmitin qo'shing, 1 mol alin qo'shing masalan. Va natijada mana bu yerda stearin qoldig'i, deylik, palmitin qoldig'i, alin qoldig'i deylik bo'lishi mumkin va shuning uchun ham radikallar har xil bo'lishi ham mumkin, bir xil bo'lishi ham mumkin yoki ikkitasi bir xil bo'lib, uchinchisi boshqacha bo'lishi ham bittasi bir xil bo'lib, ikkitasi boshqacha bo'lishi ham deylik mumkin. Va barcha yog'lar mana shu formulaga javob beradi. Faqat R qismi o'rtoqlar uglerod soni katta bo'ladi. Tushunarlimi? Bitta ikkita metil etil qolmaydi bu yoqda. Masalan, mana bu joyda R necha joyda nima turibdi, qara? Mana bu bilan misolishtiring, faqat bitta joyi. 7H25 turibdi qoldig'i, ya'ni stearin kislotasi radikal qismidagi qoldiq turibdi. Barcha yog'lar mana shu narsaga formulaga javob beradi. Va yog' bilan moyning farqi bor o'rtoqlar, 9 bilan shunaqa deydi. Yog'lar odatdagi sharoitda qattiq bo'ladi, moy va suyuq bo'ladi. Yog' bilan moyning kimyoviy tarkibi ham farq qiladi. Moylar glitserin bilan to'yinmagan karbon kislotalarining o'zaro ta'siridan olinadi. To'yinmagan karbon kislot nima degani? Mana bu radikal qismida bilasiz, karbon kislotalar RCOHga javob beradi-ku. Radikal qismida pi bog' bo'lsa, masalan, to'yingan yog' kislotalari stearin bilan masalan, palmitin o'shalarni yozib beray, bundan mana yog' tarkibida uchrovchi kislotalar, ya'ni yog' kislotalar deymiz, asosiy uchrovchi 5 ta kislotani beraman darsliklar bilan. Ular C17H35COOH. Bu yuqorida ko'rganimiz qaysi kislota? Stearin kislota. C15H31COOH. Bunisi palmitin kislota. Palmitin kislota. Bular ikkalasi to'yingan hisoblanadi. To'yingan yog' kislota. Bular to'yingan. Endi to'yinmagani ham bor ularning. Masalan, C17H33 COOH. Bu oleyin kislota C17H31 COOH. Linol kislota va C17H29 COOH. Linolen. Va uchalasini bitta qilib, demak, to'yinmagan yog' kislotalar deyish mumkin. Ya'ni shu beshalasi ham yog'lar, moylar tarkibida uchrash mumkin. Farqi, yog' to'yingan karbon kislotalarining glitserin bilan hosilasi, stearin, palmitin va boshqa kislotalar bilan, moy esa to'yinmagan alein, linol yoki linolenga o'xshagan kislotalarni glitserin bilan hosilasi hisoblanadi. Demak, moy odatdagi sharoitda agregat holatda suyuq bo'lishi bilan va kimyoviy tarkib bo'yicha karbon kislotasining RCOHdagi radikal qismida pi bog' saqlashi bilan bir yoki bir necha saqlashi bilan farq qiladi. Yog esa deylik, qattiqligi bilan odatdagi sharoitda va deylik, radikal qismida pi bog'i yo'qligi bilan farq qiladi. Endi aytish mumkin, mana bu to'yingan yog' kislotasining karboksil gruppada pi bog' bor-ku deb. Yo'q, gap karboksil gruppaning pi bog'ida ketmayapti. Xohlagan karbon kislotada
uglerodlar kislorod orasida qo'shbog' bog'langanda u yerda pibog' bo'ladi. Bu haqida emas, radikal qismoqda ketyapti. Endi mana bunga e'tibor bering. Stearin kislota bilan alin linolen kislotalarini solishtiring. Uglerodlari bir xil, C17 H35 sovuqcha. Bu ham C17 bilan boshlanadi. Va qarang, agar uglerod 17 bo'lsa, vodorod nechta bo'ladi? Chunki alkil qismi nimaga javob beradi? Yog' kislotalari ham, yog' kislotalarini to'yinganlari R-sovuqchaga javob beradi. Endi R nimaga teng? R bu alkil radikal, CH2+1ga teng. Endi N barobar 17 bo'lganda, o'rniga qo'yamiz, C17 bo'lganda H2+2 nechta bo'ladi? 34. 1 ni qo'ysa 35 bo'ladi. Xullas sizga uglerod qismini bersa bo'ldi. Masalan, C17lik C17 bilan boshlanadigan karboksil gruppasi alohida bo'lgan kislota qaysi desa, bu masalan stearin bo'ladi. C17 bo'lganda H35 bo'ladi. Qayerdan bilamiz buni? Uglerod nechta bo'lsa, uni 2 ga ko'paytirasiz, birini qo'shasiz. Keyin karboksil CH. Endi mana bu C17 bo'lganda H necha bo'lish kerak edi? Agar to'yingan bo'lganda 35 bo'lish kerakmi? Bu necha 33. Demak, bu alin kislota stearin kislotaga nisbatan nechta vodorod kam saqlaydi bir molekulasi? 2 ta H kam saqlaydi. Demak, modda 2 ta H kam saqlasa pibog' nechta bo'ladi? Mana misol uchun alkanga nisbatan alken 2 ta H kam saqlaydi. Nechta pibog' bor? Alkanga nisbatan alken. Alkenda qo'shbog' nechta edi? Bitta edi. Bitta pibog' bor edi. Qachon 2 ta vodorod kamayadi? Har bir qo'shbog' 2 ta vodorod kamaytirib beradi. Demak, mana bu joyda hozir stearin kislotaga nisbatan alin kislota 2 ta H kam, demak bitta pibog' bor. Linol kislota stearin bilan solishtirsam to'yingani bilan nechta kam? 4 ta kam. Mana karboksil tomonida farqmaydi. H34ga, H35. Demak 2 ta pibog' bor. Linolning kislotada H necha? 29. Bunda necha 35? 6 ta kam, demak 3 ta pibog' bor. Demak bularni to'yintirganda nimaga aylanadi? Alinni ham, linolni ham, linolning kislotasini ham maksimum to'yintirsak nimaga aylanadi? Stearin kislotasiga aylanadi. Chunki mana bunga 1 mol vodorod kerak. Bunga 2 mol, bunga 3 mol. Har bir mol vodorod 2 ta H beradi. Bular 2 ta 4 ta 6 ta tegishli. Demak yodlab qolish juda ham oson. Stearin bilan parametrni yodlaysiz. Keyin stearindan 2 ta vodorod kamaytirasiz, alin bo'ladi. Yana 2 ta linol, keyin linolen bo'ladi. 2 ta kamaytirib, masalan, bo'lib berasiz. Va ana endi N qismi 17 bo'lganda C17H35 bo'ldi. Va yana bir narsani tushunish mumkinki, mantiq qilsangiz agar moylar dedik, to'yinmagan yog' kislota bilan glitserin hosilasi. Va to'yinmagan qismni organikadan bilasizki, to'yintirish mumkinmi pibog' borni? To'yintirish mumkin. Demak, moylarni yog' aylantirib bo'lar ekanda. Xulosa. Demak, moy tarkibidagi to'yinmagan qismini vodorod qo'shib gidrogenlab to'yintirib yog'ni o'tish mumkin. Moylarni yog' aylantirsa bo'ladi. Yog'larni ham o'zini o'tib moyga aylantirsa bo'ladi, degidrogenlash kerak. Kimyo hosillarida buni ko'rib o'tamiz. Demak, mana bu yog'larning umumiy formulasi, buni ramkaga olib qo'ying. Umumiy formulasi va mana bu yog'larning olinishi o'zi darsliklarda o'zi bitta usul berilyapti. Yog'lar glitserin bilan yog' kislotalarining o'zaro reaksiyasidan olinadi deyiladi. Mana bu yog'larning olinishini yozib qo'yishingiz mumkin. Yozib olamiz.